Mehmonxonalarning tasniflash tizimi. Reja. Birinchisi Yevropa tasniflash tizimi, ikkinchisi Germaniya tasniflash tizimi, uchinchisi xizmat ko'rsatuvchi korxonalar markasi. Yevropa tasniflash tizimi. Mehmonxona xizmatlarining sifatini boshqarish masalalarini hal qilishda mehmonxona korxonalarini shinamlik darajasiga qarab tasniflash katta rol o'ynaydi. Shinamlik darajasi kompleks mezon. U quyidagilardan tarkib topadi. Nomerlar fondining holati. Nomerlar maydoni, bir o'rinli, bir xonali, ko'p xonali nomerlar, apartament nomerlarining ulushi, kommunal qulayliklarning mavjudligi va hokazo. Mebel, inventar, sanitariya gigiyena ashyolari va shu kabilarning holati. Ovqatlanish korxonalari, restoranlar, qahvaxonalar, barlar va hokazolarning mavjudligi va holati. Binoning unga keladigan yo'llarining holati, mehmonxonaga yondosh hududning obodonlashtirilganligi, axborot bilan ta'minlash va texnik jihozlash, shu jumladan yo'ldosh aloqasi, televizorlar, muzlatgichlar, mini barlar, mini seyflar va hokazolarning mavjudligi, ayrim qo'shimcha bepul va pulli xizmatlar ko'rsatilishi imkoniyatining mavjudligi. Yevropa tasniflash tizimi yoki yulduzlar tizimi Fransiya milliy tasniflash tizimi asosida tuzilgan. Uning zamirida mehmonxonalarni 1 dan 5 yulduzgacha bo'lgan toifalarga ajratish yotadi. Bunday tizim Fransiya, Avstraliya, Vengriya, Misr, Rossiya va boshqa bir qancha mamlakatlarda qo'llaniladi. Harflar tizimi A, V, S da Gretsiyada qo'llaniladi. Tojlar tizimi Buyuk Britaniyada amal qiladi va Hind tizimi. Buyuk Britaniya tojlar tizimi bilan bir qatorda Britaniya turistik agentliklar uyushmasi British Travel Authority tomonidan taklif qilingan tasniflash tizimi qo'llaniladi. Byudjet mehmonxonalari shaharning markaziy qismida joylashgan va qulayliklar minimumiga ega mehmonxonalar. Turistik toifadagi mehmonxonalar tarkibida restoran va bar bo'lishi shart. O'rtacha toifadagi mehmonxonalar xizmat ko'rsatish saviyasi ancha yuqori bo'lgan mehmonxonalar. Birinchi toifa mehmonxonalar shinamlik darajasi juda yuqori bo'lgan, a'lo darajada xizmat ko'rsatiladigan mehmonxonalar. Oliy toifa mehmonxonalar yashash va xizmat ko'rsatish ekstra darajada bo'lgan mehmonxonalar. Yuqorida ko'rib chiqilgan Britaniya agentliklari uyushmasi tomonidan taklif qilingan mehmonxonalarni tasniflash tizimi ham shunday muvofiqlikni nazarda tutadi. Byudjet mehmonxonalari 1 yulduz, turistik toifa mehmonxonalari 2 yulduz, o'rtacha toifa mehmonxonalari 3 yulduz, birinchi toifa mehmonxonalar 4 yulduz, oliy toifa mehmonxonalar 5 yulduz. Germaniya tasniflash tizimi. Germaniya tasniflash tizimiga ko'ra mehmonxona korxonalari 5 toifaga ajratiladi. Bu tizimni Yevropa tizimi bilan uyg'unlashtirish maqsadida bu yerda har bir toifa ma'lum yulduzlar miqdoriga mos kelishi nazarda tutiladi. Turistik toifa 1 yulduzli mehmonxona, standart toifa 2 yulduzli, komfort toifa 3 yulduzli, birinchi toifa 4 yulduzli va lyuks toifa 5 yulduzli mehmonxona hisoblanadi. Boshqa tasniflash tizimlari ham o'zining yulduzlar tizimiga muvofiqligini belgilashga harakat qiladi. Masalan, Gretsiyada A toifa mehmonxonalar 4 yulduzli darajaga, V toifa mehmonxonalar 3 yulduzli darajaga, C toifa mehmonxonalar 2 yulduzli darajaga, D toifa mehmonxonalar 1 yulduzli darajaga mos keladi. Italiyada birinchi toifa mehmonxonalar shartli ravishda 4 yulduzli darajaga, ikkinchi toifa mehmonxonalar 3 yulduzli, uchinchi toifa mehmonxonalar 2 yulduzli darajaga mos keladi. Germaniya tasniflash tizimi 22 ta majburiy hamda korxonalar toifasiga bog'liq bo'lmagan mezonlar bo'yicha talablarni belgilaydi. Birinchisi qabul qilish xizmatining ishi, ikkinchisi nonushtalar servisi, ichimliklar servisi, keyingisi ovqatlanish servisi, nomerda telefonning mavjudligi, nomerlarning
75% minimal maydonga egaligi, vanna va hojatxona maydonini ham qo'shganda albatta sanitariya qulayligi vanna va hojatxonaning umumiy jihozlanishiga nisbatan foiz hisobida vanna va hojatxonaning jihozlanishi suit nomerlar, ya'ni apartamentli nomerlarning mavjudligi, nomerlarning mebel va boshqa anjomlar bilan jihozlanishi, nomerda radio va televizorlarning mavjudligi va so'nggisi mehmonlar uchun sovg'alarning mavjudligi. Keyingisi kir yuvish va dazmollash xizmatining mavjudligi, seyflarning mavjudligi, hollar miqdori va holati, naqd pulsiz hisob-kitoblar qilish imkoniyatining mavjudligi, telefaksning mavjudligi, mehmonxona barlari miqdori va ularning ish rejimi, restoranlar miqdori va ularning ish rejimi, konferensiya va banketlar o'tkazish imkoniyati, qo'shimcha fakultativ xizmatlar miqdori. So'nggi holat bo'yicha qo'shimcha xizmatlarning quyidagi miqdori belgilangan. Lyuks mehmonxonalar uchun 270, birinchi toifa mehmonxonalar uchun 120, komfort toifa mehmonxonalar uchun 70, standart toifa mehmonxonalar uchun 25. Germaniya tasniflash tizimining o'ziga xos jihati shundan iboratki, unda pensionlar, karvonsaroylar singari mehmonxona korxonalari uchun ham toifalar nazarda tutilgan. Bunday turdagi mehmonxona korxonalariga tegishli toifalarni belgilashda restoran, ovqatlanish servisi kabi majburiy talablar nazarda tutilmaydi. Qo'shimcha talablarning zarur miqdori esa ancha kam. Birinchi toifa uchun 90, komfortli toifa uchun 50, standart toifa uchun 15. Xizmat ko'rsatish korxonalari markasi. AQShda hukumat tomonidan rasman tasdiqlangan mehmonxonalarni tasniflash tizimi mavjud emas. Shinamlik darajasiga qarab mehmonxonalar odatda 5 toifaga ajratiladi. Oliy toifali, ya'ni 5 yulduzli, 2 muassasa American avtomobil assotsiatsiyasi va Mobil Travel Guide tomonidan beriladi. Yevropadagi yirik Accor mehmonxonalar tarmog'i Fransiya har xil xizmatlar ko'rsatuvchi korxonalarning bir nechta markasini taklif etadi. Birinchisi Sofitel, Novotel, Mercury u shinamlik va narx-navo darajasiga ko'ra 3 guruhga bo'linadi. Release in standart nomerlar sifatli xizmatlar taklif etadi. Hotel Mercury nisbatan yuqori saviyada xizmat ko'rsatiladi. Shinamlik darajasi ham yuqori. Grand Hotel mehmonxona juda qulay yerda joylashgan, shinamlik darajasi juda yuqori bo'ladi. Kun bo'yi xizmat ko'rsatiladi. Ibis Etap Formula 1. Xo'sh, iqtisodiy toifadagi mehmonxonalar Garden Court, kvartira tipidagi mehmonxonalar Apart Hotellar, Holiday Inn Express, katta daromadli shaxslar uchun mo'ljallangan kurort mehmonxonalar Holiday Inn Sunspree Resorts, ishbilarmon odamlar uchun mo'ljallangan mehmonxonalar Holiday Inn Select, nomerlar fondining 10%ni uzoq vaqt yashaydigan ishbilarmon odamlar uchun mo'ljallangan apartamentlar tashkil etuvchi mehmonxonalar Holiday Inn Hotels. Thanks. E'tiboringiz uchun rahmat.